العوالم كيف ذقت سعادة. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ve ba'd. Biz o'tgan qitimliq soatimizda Abdurazzaq ibn Abdulmuhsin al-Badari hafizahullah mana bu kishiningki Ashru Qavaid fi Tazkiyatun Nafs nafsini poklashdagi 10 qoida degan kitobining muqaddimasini ya'ni kirish so'zini dars qilib o'tgan edik. Endi bugun rasmiy darsningki ichiga kiramiz. Bu kitobda ana shu kitobningki ismida chiqib turdi-ki Ashru Qavaid 10 qoida degan edi ana nafsini poklashdagi 10 prinsip, 10 xil usul, 10 qoida desak bo'ladi. Mana bu shuni birma-bir ko'rib o'tamiz. Birinchi qoida keldi. Muallif Abdur deyotdi-ki, "Al-qoidatul ula at-tawhid aslu ma tazku bihi an-nufus" dedi. Nafslar uning bilan poklangan narsaning asosiy, aslisi, yiltizi tavhid dedi. Nafsini qarindoshlar bir tut daraxt o'xshatadi. Mana bir tut daraxt o'xshatdik. Qarang. Nafs ma'u. Buning nimasi bor? Aslida yiltiz qism bor. Demak, bir daraxtning yiltiz bo'lmasa ko'klayolmagandek, oxiri meva berolmagandek, nafsingizni poklayman deydi ekansiz, sizda tavhid tushunchasi bo'lishi kerak. Şu bir kishiga, yo bolamizga, yo ayolimizga, yoki biz bilan bir munozaralashmoqchi bo'lgan bir kishiga, yo bizni shubha tashmoqchi bo'lgan kishiga tavhid haqida bir ikki qiz gap qila oladigan saviyada bo'lsin o'rganmasak bo'lmaydi qarindoshlar. Tavrinib qolamiz bo'lmasa. Mishaytning bir she'ri bor ekan, qo'yi qapqa qarshi mangan pahlavon o'g'li turib, qutirgan ta'tir qo'yinlar nuqsa tavramdiman. Demak, biz shunda shaytonga va uning inson va jinlarga bo'lgan askarlarga qarshi chiqqan mujohid o'g'li turib, shak shubhilar, qutirgan ta'tir shamollar nuqsa tavramdiman deb tavranmay minishimiz uchun nafsimizni pok qiladigan birinchi asos bo'lgan yiltiz bo'lgan tavhidimiz chang bo'lishi kerak, puxtalishi kerak. Demak, tavhid nafsimizni poklashning nimasi ekan qarindoshlar? Daraxt o'xshasak yiltizi, bino o'xshasakchi ul asosi. Andaqda kitobda bir oz chiqib turib, tavhid haqida ozroq gap qilamiz. Tavhid bir deyish, bir deb e'tiqod qilish degan ma'noda endi. Tavhid 3 ga bo'linadi. Qur'on hadislarga qarasak, ulamolarning so'zlariga qarasak, 3 ga bo'linadi. Birinchi tavhidur rububiyya, ikkinchi tavhidul uluhiyya, uchinchi tavhidul asma'i va sifat. Andaqda tavhidur rububiyya degan nima? Buni bir qiz bilan tarjima qilsak, Alloh taoloni Rabblikda, tarbiyatchilikda bir deb e'tiqod qilish. Ya'ni nima degan gap desa, Alloh subhanahu va taoloni yolg'iz, hech sheriki yo'q holatda bütün narsalarning Rabbi va bütün narsalarning podshosi, bütün narsalarning yaratquchisi, rizq berguchisi, paydo qiluvchisi, yo'q qiluvchisi, surat berguchisi, o'ldirguchisi, tirildirguchisi deb jazmiy e'tiqod qilish. Mana bu tavhid rububiyya. Ba'zi ulamolar qisqalik qilib Alloh taoloni hech sheriki yo'q holatda har qanday shay'iningki Rabbi, maliki va rizq berguchisi deb e'tiqod qilish. Mana bu shunda Allohni bir deb e'tiqod qilish. Bunga hech kim sherik bo'lmaydi. Ya'ni yaratishda Allohga sherik bo'lgan hech maxluq yo'q. Rizq berishda hech maxluq yo'q. Boshqarishda kamali kontrol, kamali hokimiyat, kamali qudrat. Bu faqat Allohda bor. Boshqa hech bir maxluqotda yo'q. Bu tavhid rububiyyani texim oddiy bit bilan tushuntiray. Men shunday e'tiqod qilamanki, Allohdan boshqa yaratuvchi yo'q. Allohdan boshqa boshqaruvchi podshoh, malik yo'q. Allohdan boshqa rizq berguchi yo'q, yaratuvchi yo'q. Tabla e'tiqod qilish mana shu tavhid rububiyya. Bu masalada ayni vaqtdagi arab mushriklarimi buni e'tirof qilgan. Lekin ulamolar deydi, komil emas deydi. Mujmal shaklda e'tirof qilgan. Men xalaqas samawati val ard. Osmon zaminni kim yaratgan deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam arab mushriklardan so'ragan vaqtda Alloh deb javob bergan mushriklar. Demak, Alloh osmon zaminni yaratuvchisi ekan, Rabbi ekan deb arab mushriklar e'tirof qilgan. Ammo ulamolar deydi, komil e'tirof qilish emas bu. Mujmal, yuzaki e'tirof. Agar komil e'tirof qilgan bo'lsa, Allohga abudlarni sherik qilib olmaydi. Allohga haqiqiy ibodat qilgan bo'ladi. Uluhiyatimi komil bo'ladi. Asmo-i sifatlarimi ham komil bo'ladi. Shunga haqiqiy e'tirof qilgan ahvol yo'q edi. Her holat e'tirof qilgan. Uning qaragan vaqtida men hozir Xitoy kommunist kafirlardan yaxshi ko'raman. Selishtirgan vaqtida ikkisini. Ikkisi kafir. Darajatni qaragan vaqtida hozirgi men osmon zaminni tabiat paydo qilgan. Odamlar maymundan tadrijiy taraqqiy qilib o'zgarib, maymunsimon bejin odam o'zgargan, keyin texnik taraqqiy qilib hozir odam shakllangan degan Darwinning nazariyasi Marx inglizlar orqali Xitoyga yetib kelgan. Mao buzuq fikrdan olimning tushunishi yaxshi ekan. Chunki bunu deydi ekan,
İnsanlar burun terakki kılmagan iptidai vaqtlarda kainatning sirini yeshenmay, ha, yağmur yağdırayotgan bir kishi bor ekan, ha, chaqmoq chaqtirayotgan, shamol chiqarayotgan bir kishi bor ekan, yerni tavirtayotgan bir kishi bor ekan, kecha kunduzni paydo qilayotgan bir kishi bor ekan deb, ilm fan terakki qilmagan vaqtlarda insonlarning kallasi oddiy o'g'ashqa bir kishilarni paydo qilib olgan, ilohni paydo qilib olgan. Buning iloh deb ism qo'ygan. Hozir taraqqiy qildik. Hozir fan texnikaning sirini yechib chiqdik. Koinotning sirini yechib chiqdik. Nima uchun kecha kunduz bo'lganligi? Nima uchun shamol chiqib, nima uchun yağmur yağadiganlik, qor yağadiganlikni bilib chiqdik. Endi ilohga ehtiyojimiz yo'q. İnsanlar bilinmagan vaqtda bir kishi bor ekan deb, bu kishiga iloh deb ism qo'yib, xurofiy holatda o'tgan deyotdi. Nima uchun yağmur yağadi degandan sirini o'zicha, havo issigan vaqtda dengizlardagi suvlar parga aylanib, yuqori boshqa chiqib, anandan keyin sovuq havo ushirgan vaqtida o qarolab, mildirolab, issiq havo ushirgan vaqtida yağmurga aylanib yerga tushdi. Mana biz sirini bildik mana. Hey, şu dengizdeki su ne? Tüketip etmey. Aşı bir tam sunun terkibideki hidrogen işki oksigen bir molekulasını öz bit saklap, hidrogen bir oksigen işki kıp koymay, ya hidrogen 3 oksigen işki kıp koymay, aynen saklap, pargaylanıp jarayan tüketip etmey. Onun süpütünü özgertip etmey, asmanga çıkıp, yani şunu kerekli qaysı zımınlığı lazım bu. Dep aşını insanların bişin teşif etmeydiğen şekilde yumuşak kıpırıp ve kereklik yerleri özünün miktarı bilen düşürüp bergen bir hikmetle nereden geldi? Bunu kim kıldı? Bu nesliye cevap yok. Demek hazır kıma kapırlar, dehri, komünist, atizm kapırları bu nahayeti yaman. Nahayeti bedbeh. Bu bedbehler aşu ulaike kel en'am belhum ezel. Ula hayvan okşaydı. Belki hayvandı mı beter. Hayvanlar mı Allah tesbih etip durdu ki. İbadet teklif kılınmagan bile ula Allah belirlep beyan kanun içinde yaşayıp Allah tesbih etip durdu ki. Şu ula bu cümleden Mebadiul İslam'da Ebu A'la Mevdudi deydi ki muşu noktanı karıga vakti ulan Müslüman deydi. Ulan boysunu koçu. Müslüman diyen boysunu koçu diyen ki. Fakat cinlarının şirik kapırlar, insanların şirik kapırlar Allah'a seylik kılıcı. Kalan pütkül kurut konguz, pütkül mahlukatlar, cinlarının şirik Müslümanlar, insanların şirik Müslümanlar ve barlık mahlukatlar hemimiz Allah'a teslim olmak için Müslüman. Demek bu tevhid-i rububiyet demişken adli topik vaktimizde Allah'tan başka yaratkucu yok. Allah'tan başka malik yok. Allah'tan başka rızık verici yok. Depler cezmi itikat kılış. Şey kardeş kalmaz. Bu tevhid-i rububiyet. İkincisi nime? Tevhid-i uluhiyye. Muhim kardeşler. Arap müşriklerime müşereket kızı koygan bana. Uluhiyet kızı koygan. Fasık insanlarda mı hatalık yoruldu bana. Dikkat kılmışsak bizden bu hatalık yoruldu. Hem insanlar Rabbim Allah, kitabım Kur'an, Peygamber Muhammed Aleyhisselam, kıblem Kabe dep itiraf kılıdıyor. Uluhiyet ibadette. Allah Teala'nı bir dep itikat kılış. Allah'ın uluğlukunu cayıp koyuş. Yani bu meselede Müslümanlardan hatalık var. Tevhid-ül uluhiyye degan nima desa kardeşler? Tevhid-ül uluhiyye deganimiz shundoq bir cezmi e'tiqodni qilishkin. Allah Taala u yolg'iz ma'bud. İbadet qilishga arziydigan, ibodat qilishga loyiq bo'lgan zot faqat Allah. Allah'tan başka hiçbir mahlukat, çoğun küçük, görüngen, görünmeyen, kança heyvetlik nam ulu olup gitişten kat'i nazar, asmanda uçsun, denizde uçsun, kan davranışından kat'i nazar, bularning hiçbiri ibadet qilishga loyiq emas. Ma'budlikka loyiq emas deb e'tiqod qilish. Faqat Allohla ibadetga loyiqsan. Am ibadet desek buning mazmuni yana bir oz kengaydi. İbadet degan bir musulmonning aytganini qo'pqondan tortib kechgacha Allohga ixlos qilib, sunnatga uyg'un qilgan amallarning hammasi nima? Ibodat. O bir yig'imi sol put bilan duo qilib kirib, o'ng put bilan duo qilib chiqqanmiz shu ibodat. O'zining halol ayoli bilan duosini qilib, shahvatini qandogan bo'lsa, shu ibodat yani. Ham davlat boshqarish katta ibodat, mehmon kutish, amr ma'ruf nahy anil munkar bu katta ibodat, namoz, ro'z, zakat, haj, jihad, ribat, sadaqa, ihson bular hammasi katta ibodatlar. İbadet şu kadar kam. Demek Musa'nın hemen kim için kılış? Fakat Allah için. Müşah köpünçümüzde dikkat kılmışsak hatalık sadır oldu. Ya biz tevbe olgan toplamdan razılık için koyumuz. Ya biz yaşavatkan kavimnin razılık için koyumuz. Sorularda her xil narsalar izlavadı da Allah razı olsun Donald Trump'tan. Allah razı olsun Mike Pompeo'dan. Allah ulağa Firdevs cennetten ata kılsın biz köpünç ulemalarımız, köpünç kıyımdaşlarımız sükut kılıbatımız. Neymişka? Aşının razılığını kazanış için. Aşılan tanqidga uchrab ketmaslik uchun bizning qo'llovchilarimizni ozlab ketishidan ansirab qanday qilamiz yo'l qo'yamiz. Asli kufriy so'zlar bu va shirk e'tiqodlar. Agar jahli bilan, uzri bilan deyilsa, xatolik tushiradigan, fosiqlikka tushiradigan gap so'zlar. Nemishqa sukut qilamiz desa, Alloh uchun qilish degan narsa bo'lmaydi, qavmi qarindoshlarining roziligini ko'zlab qilish. Yoki biz nafsimizning rohatini ko'zlab qolamiz. Yoki biz tayyorgan jamoatningki amirininki qo'mondonining roziligini ko'zlab qolamiz. Yoki bizga ancha-muncha xayr ihson qilayotgan
qo'li uzun boy sehi kishilarning roziligini ko'zlab qolamiz. Qarindoshlar, bek xatarlik masala bu. Qalbiy kasallar mana shu. Allohni e'tirof qilasiz, sizga pul berayotganlarning roziligini ko'zlab ish tutmaysiz. Namozlaringizni jamlab qo'ysiz, ishni o'qib qo'ysiz. Shulini ko'zlab ba'zi yaxshiliklardan mahrum qilib xatolik yo'llariga uchib ketib qolasiz. Shu kiraq menayotgan bo'lsangiz, ashulini ko'zlab, ashulini tali bo'yicha yaxshi musiqani qo'yib birisiz masalan. Degandek, ashunaq boshqalarning roziligini qozonish. Bu yerda da'vatdagi ulug'iyat nima desa, Allohdan boshqa ibodat qilishda, uning roziligini qozonishda hech qanday bir kuch yo'q. Faqat Allohla ma'bud, Allohla loyiq buningga deb jazmiy e'tiqod qilish, shakarlashib qolmaslik. Buni texnik qisqa bir şekilde deyimiz hamda qarindoshlar. Tavhidul uluhiyya degan gap desa, men Allohdan boshqalar uchun namoz o'qimayman. Ya'ni Alloh uchun namoz o'qiyman. Men Alloh uchun ro'za tutaman. Men Alloh uchun sadiq qilaman. Men Alloh uchun ruku qilaman, sajda qilaman, qiyomda turaman. Men Alloh uchun duo qilaman, Allohdan yordam so'rayman degan gap. Ya'ni ibodatni Alloh uchun qilaman, boshqalarning roziligi uchun emas. Onam, dadamning roziligi uchun emas, maqsadi turtki bo'layotgan kishilarning roziligi uchun emas, men tava bo'lgan to'plamning roziligi uchun emas. Kimning roziligi uchunki? Alloh roziligi uchun namoz o'qiyman, Alloh roziligi uchun ruku qilaman, sajda qilaman, Alloh roziligi uchun sadaqa qilaman, zakot beraman, ihson qilaman, Alloh roziligi uchun ilm olaman, xotin olaman, Alloh roziligi uchun farzand topaman, Alloh rizoligi uchun ribo turib jihad qilaman, Alloh rizoligi uchun shahid bo'laman. Allah uchun qilish. Allah uchun qilgandiki jannat Allohning, hurayilla Allohning, qabr azobi qildirmaslik Allohning, toji viqor, izzat toji kiydirish va libosul iymon libosi kiydirish, 70 kishini o'z qavmiga shafaat qilish, 72 hurayinni berish, gunoh ma'siyatlarininki kaforat bo'lishi, qabr azobi ushirmaslik bu Alloh o'zi bergan narsalar bu. Uyiga o'zining shikidin kirayli demoqchiman va o'zining dal ochiqishini salayli. Shu tavhidul uluhiyya de ko'p insonlar ketib qolamiz. Xulos qilib demegan gapga tavhidul uluhiyya qisqartgan vaqtimizda Alloh uchun namoz o'qiyman, Alloh uchun ro'za tutaman, Alloh uchun pul topaman, Alloh uchun ruku sajda qilaman, Alloh uchun sadiq qilaman, Alloh uchun mush so'rinda o'tdim. Bir qiz gap bilaysak, Alloh uchun yashayman. Yashashdan nima narsa bor ana shu. Namoz o'qish, ro'za tutish, sadiq qilish, ilm bilish hammasi bor, ha? Alloh uchun yashayman. Tavhidul uluhiyya muhimmi qarindoshlar? Osmon zaminni kim yaratdi? Men xalaqa samawati val ard desa Alloh deb javob bergan mushriklar rububiyatni e'tirof qilgani bilan mana bu yerga kirgizib qo'ygan. Alloh uchun qilmagan ibodatni. Butlarni o'tirliq qistirib olgan. Shularga qurbonlik qilib, shularga sajda ruku qilib, shularga pol silib, yaxshilikni shulardan kutib, qanday qilish qolsa istixorani shularga silib, maslahatni shularga silib mangman. Gerçi osmon zamin Alloh yaratdi deb rububiyatni e'tirof qilgani bilan ular abadiy jahannam bo'lib ketdi. Tavhidul uluhiyya shu qadar muhim qarindoshlar. Üçüncüsü tevhidül esma ve sıfat. 99 isim ve sıfatda Allah'ını bir de e'tiqod qilish. Bunun hiç kim şerik olamaydı. Ve ana rabbukumul a'la, men en ali perverdigarınlar men deb kazzaplarcha o'zida yo'q narsani da'vo qilgan Firavundimi yo'q, Namruddimi yo'q, Mao'zedong, Deng Xiaoping, Xi Jinping, Hu Jintao bulardimi yo'q. Darwin, Marx İngilizlardimi tek asla yo'q. Va hozirgi barliq prezidentlarda, rahbarlarda bu sifat yo'q. Ota-onamdimi yo'q, mendimi yo'q. Fen texnikini texi yo'q. Faqat Allohdan bu ism ve sifatlar deb e'tiqod qilish. Yani Allah Teala'ni mana bu shu ism ve sifatlarda qanday qilish? Yekkilash, bir deb e'tiqod qilish. Allah Teala'ningki as-Sami, al-Basir, al-Hakim, as-Salam, al-Mu'min, al-Muhaymin, al-Mutakabbir. Sifatlar ham as-Sam' wal-Basar wal-Hakim. Demek mana shularning hammasida qanday Allohni bir deb e'tiqod qilish. Buni hech kim sherik bo'lishga sifat to'shmaydi, salohiyat to'shmaydi. İnsanlarda mı paraz? Görüdü, anlaydı. Lekinço naqs. İlmi taraqqi ketgan, osmonda uchgan, dengizni yuzgan, yeri sho'ng'an, fan texniki ega bo'lgan insonlarmi Alloh taoladagi bu sifatlarga sherik bo'lmaydi. Ayni vaqtga masalan shu dunyoni so'rg'an Namrud, Firavun va Chingizxon qatorliq va undan keyingilarning ham bu Alloh taolaning ism va sifatlarida hech sherikchilik yo'q. Garchi ular yolg'ondan o'zini yo'q narsani da'vo qilgan bo'lsa-mu. Demak, bu ism ve sıfatlarda Allah Teala'nın deb e'tiqod qilishgan, bir deb e'tiqod qilish. Sherik yo'q. Qur'on va hadisda Allah Teala'nın ism sifatlari kelganida ko'proq ism, sifat azroq. Ham ulamolar ixtilof qilgan, qancha sifat va Allohning. Ismi qancha, sifat qancha degan masalasida birlik kelgan emas. Ba'zi ulamolar deydi-ki, 20 sifati bor. Qolgan 79 ism bo'lgan bo'lsa, 20 sifat. Yana ba'zi ulamolar deydi, yo'q, 12 sifati bor, 10 sifati bor, 17 sifati bor. Degandek o'xshagan qarashlar o'tirib qo'ydi. Lekin sağlam manbalar qarasak, buni tekshirgan ulamolarning so'zi bu vaqtda ochiq bir narsa deyish xatolik. Manchi sifat va manchi ismi deyish.
Şuna tevhidül esma ve sıfat deb tükütümüzde. Allah'ın isim ve sıfatlarını bir de e'tiqod qilish. Manchi sıfatı var, manchi isim var deyish loyiq emas. İsim degan nima ekan? Es-Semi', El-Basir, El-Hakim degandek. Sıfatçı es-Sem'. Es-Semi'ninki es-Sem' olsa şu sıfatını. Es-Semi' bek anlovchi, haqiqiy anlovchi. Es-Sem'chi anglash. El-Basirchi haqiqiy ko'rguchi. El-Basar olsa ko'rish. Sıfat ma'lum. El-Basir isim, El-Basar sıfat. El-Hakim bo'lsa hikmatli ish qiluvchi, El-Hakim bo'lsa hukm qiluvchi. Ana bu tevhidul esma ve sıfat nima? Oddiy bir tilimiz bilan tushunib o'taylik. Tevhidul esma ve sıfat degandan nima maqsad qilindi bu yerda desa, Alloh subhanahu va taolo o'zini Qur'oni Karimda va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu Alloh subhanahu va taoloni sahih hadislarda sifatlagan, atagan ism ve sifatlarda Allohni bir deb e'tiqod qilish nima ekan? Tevhidul esma ve sıfat ekan. Addi davatımıza Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerde bu Allah'ını sıfatlayan ya atılan isim ve sıfatla de Allah'ını bir de e'tiqod qilish nima ekan? Tevhidul esma ve sıfat. Demek bu tevhid ne? Tevhid rububiyet, tevhid uluhiyet, tevhid esma ve sıfat dedik. Rububiyette yani şu Rablikte, Razzaklıkta, Maliklikte, Halıklıkta Allah'ını bir de e'tiqod qilish. Tevhid uluhiyet şu, ibadette Allah'tan başka ibadet kılacak mahluk yok deb e'tiqod qilish. Şunisi şu, bu Allah Teala'nın yüzünü Kur'an-ı Kerim'de sıfatlagan ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisler sıfatlagan bu isim sıfatlerde hiç şirk yok. Allah'ı yalğız deb e'tiqod qilish. Addi uluğu deyman ha. Bunu da müce qisqartib o'tish vallahi alam tushuniksiz bo'lib qoladi. Biz tezkiyatun nafs qilish davatimiz bu. Nafslarni paklash. Nafsini paklashning yiltizi nima dedik? Tevhid dedik. Mana bu tevhid bu bizning nafsimizni paklaydigan narsani ko'kartib turadi ekan, yashartib turadi ekan, meva bergizdi ekan. Bu tevhidi ilm, tevhidi tushuncha, tevhidi asos buning yiltizi ekan. Undan keyin bu muhim degan. Mushu tutib turadi degan. Bino olsa mana bu ul asosi degan. Ko'chat olsa yiltizi degan. Shuning uchun bu shu qadar muhim. Bir şey to'xtayli. Bu ilmni Alloh taolo bizga dunyo oxiratga manfaat qilib bersin. Alloh taolo so'zimizni davomiy qilib bersin. Nefsimizni paklashning yo'llarini bilib va uni ham paklashga Alloh taolo bizga tavfiq bersin. Alloh subhanahu va taolo bu nafsini paklashning birinchi ul asosi bo'lgan tavhid tushunchalarini qalbimizga yerlashtirib bersin. Alloh subhanahu va taoloni rububiyatda, uluhiyatda, asmoi va sifatlarda bir deb e'tiqod qiladigan mushaqiq tavhid tushunchasini Alloh taolo qalbimizga yerlashtirib bersin. Alloh taolo buni bizning nijotlikqa erishishimizga vasila qilib bersin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك صلى الله على خير خلق محمد وعلى اله وصحبه اجمعين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.